Assalomu alaykum tez post obunachilari. Bugungi Netum A5 degan model haqida gaplashamiz. Uni fake'i ham chiqqanidan keyin ixtiro bo'lamiz. Originalda mana o'zida Netum yozilgan, bunda pastda yozilmagan, o'chirib tashlashgan bo'ladi. Ixtiro bo'lamiz. Ofisialistdan olganinglar ma'qulroq. Ko'rayotgan bo'lsangiz tashqi ko'rinishi bir xil. Biz uni qatdan bilamiz? Misol uchun qora markirovka xati bilan bilamiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz qora markirovkani o'qimayapti, faqat shtrix kodni o'qiyapti. Bunda esa qorasini ham o'qiyapti va shtrix kodini ham o'qiyapti. Ha, bizda dorilar ham bor. Misol uchun qora markirovka ko'rayotganimiz fake o'qimaydi, faqat shtrix kodni o'qiyapti. Ha, qora markirovka yo'q. Bunda esa shtrix kodni ham qora markirovkani ham o'qiydi. Ko'ryapsiz, juda tez. Okey, ixtiro bo'lamiz. Ofisialistni olganinglar ma'qulroq, mana Netum yozilgan, bunda yo'q. Bizga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bizda esa 45 dollar ofitsial narxi bo'ladi. Saytda ko'rsanglar bo'ladi. Saytda mana netum.net. O'zini saytida esa 48 dollar. Mana kerak bo'lsa aloqaga chiqib qo'yasiz. Hammaga rahmat.